Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 11 fevri 2022. Men Umid Qoizoda, mas'ul viloyati muassasa xizmati inkishofi Quyosh Afg'oniston faoliyat viloyatida. Ko'rasizlar, bugungi quruqnon Mark Foundation tarafidan bu aholiga inshaalloh tavzi bo'ladi va bu vatandoshlarimizni poylaymiz. Alloh taol Mark Foundationni xayrotini inshaalloh qabul etsin. Va bu xayrot ham aytaman inshaalloh Afg'oniston faoliyat viloyatida Aliobod qishloqida inshaalloh tavzi bo'ladi. Alloh taol qabul etsin. Avvaldan ki, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bu qilgan sadaqalarimizni Alloh taolo o'zi darajada qabul etib, qabul aylantirsin. Bu hammalaringizdan sizlarga arsoga shu sadaqani uchun sizlar taroz qilib sizlar Alloh taolo sizlarga xayr aylantirsin va sizlarni Alloh taolo dunyo va oxiratga kamyob aylantirib va hamisha bu xayrot sadaqalarimizni inshaalloh